Halkımızda bir gap var. Beş kol barabar emas. Kimge aytilgan? Ayolga aytilgan, ayolga qaratib aytilgan. Ona, ayol, opa, singil, kız. Beşalasi ham bir-biriga o'xshamaydi. Beshtalasini ham boshqacha yaxshi ko'rasiz, boshqacha hurmat qilasiz. Ayniqsa ona bilan juft halol boshqacha o'rinda turadi. Sizi onangizga xizmat qilgan bo'lsa, u juft halol. Sizi onangizning duosini olgan bo'lsa, qanday yaxshi. Ko'z ochib ko'rgan jonimsiz. Taqdir yozgan dostonimsiz. Peshanamga bitiksiz. Bog'langanmiz ipsiz. Sizda kasini topolmayman. Jufti halolim. Ko'nglim uyini bekasi siz. Muhabbatimning egasi siz. Men yomon, siz yaxshisiz. Sizda kasini topolmayman. Jufti halolim. Davru davronlar, davru davronlar suraylik. Qo'sha qarib yuraylik. Duo qilib yaratgandan so'raylik. Farzandlarimizni, farzandini, to'ylarini ko'raylik. Sizda kasini topolmayman. Juft halolim. Juft halollarimiz, ona izorlarimiz, opa singillarimiz, qizlarimiz kimmidir juft haloli? Kimmidir orzu hayoli? Bizi baxtimizga sog' bo'lsin. Kutib oling huzuringizda Anvar Sanayev. Bizni birovlardan ne kamimiz bor? Ey jufti halolim, ne g'amimiz bor? Gerçi bog'lar kezib yurmadik birga. Eslasak arzirli xush damimiz bor.